Birinchi savol. O'zbekistonda o'tkaziladigan xalqaro anjumanlar qaysi tilda olib boriladi? A variant. Davlat tilida. B variant. Rus tilida. C variant. O'zbek, rus va ingliz tillarida. D variant. Davlat tili, shuningdek, qatnashchilarning o'zlari tanlagan tilda. Ikkinchi savol. Amaldagi davlat tili haqidagi qonun qachon qabul qilingan? A variant. 1997-yil 23-dekabrda. B variant. 1996-yil 22-dekabrda. C variant. 1991-yil 21-dekabrda. D variant. 1995-yil 21-dekabrda. Uchinchi savol. Davlat tili to'g'risidagi qonunchilikni buzish qanday javobgarlikka sabab bo'ladi? A variant. Ma'muriy javobgarlik. Jarima solinadi. B variant. Javobgarlik belgilanmagan. C variant. Jinoiy javobgarlik. Qamaladi. D variant. Intizomiy javobgarlik. Hayfsan yoki ogohlantirish beriladi. O'zbekistonda o'tkaziladigan xalqaro anjumanlar qaysi tilda olib boriladi? To'g'ri javob D variant. Davlat tili, shuningdek, qatnashchilarning o'zlari tanlagan tilda. Amaldagi davlat tili haqidagi qonun qachon qabul qilingan? To'g'ri javob D variant. 1995-yil 21-dekabrda. Davlat tili to'g'risidagi qonunchilikni buzish qanday javobgarlikka sabab bo'ladi? To'g'ri javob A variant. Ma'muriy javobgarlik, ya'ni jarima solinadi.